Oxir hamma yoq qimmat bo'lib ketdi. Arzonga yaxshi joy yo'qmi? Bitta shikolat joy bor edi. Ketdi. Bu setni narxini eshitsanglar, mazza qilib yuborishinglar aniq. Setimizda 10 ta dollar somsa, 2 ta соленый ассорти, 2 ta свежий ассорти, 4 ta Buxoro sho'rdanagi, 4 ta non, 2 ta kola, 2 ta choy, 2 ta meva ассорти, 2 ta Belgiya vaflisi va 10 kishilik ассорти taomi bo'lar ekan. Ассорти ichida 10 ta qiyma kabob, 10 ta tovuq qanot, 10 ta tok do'lma, 10 ta karom do'lma, 10 ta kartoshka va yarim kilo qo'y jiz bor. Shularning hammasi обслуга lari bilan kishi boshiga 82 ming so'mdan tushyapti. Qalay? Choyxonaga borsang ham hozir 100 mingdan oshiq tushyapti. Bu yerda shuncha narsa atigi 82 ming. Законный. Agar ассорти ovqat yemayman desanglar, o'rniga 5 kilo baliq olsanglar ham bo'ladi. Narxi shu qoladi. Agar man baliqni o'zini yeyman desanglar ham, alohida o'zini olishingiz mumkin. Hozir как раз скидка da kilosi 99 mingdan sotishyapti. Baliq mazasi просто топ. Yegan odam mazza qiladi. Videoni ko'rib kelgan ayol kompaniyalariga bir oy davomida обслуга ni ham tekin qilib berishar ekan. Manzil Betonka, Keles мост idan Zamona to'yxona tarafga yurganda o'ng qo'lda. Afzal milliy oshxona. Oldin uzun bo'lardi. Nomini Afzalga o'zgartirishdi. Videoni eng yaqinlarga yuborib qo'yamiz. Aniq lokatsiya Telegram kanalda.